Bana Nariz'in hanımızda çırağıyla çırağı okurlar kubiram ama vaat hakkında. Ben halim. Şu pişirik cereyanı Nariz'in hanımı kursatayım. Bugün kanak okup verirsen. Dimle mi? Dimle mi? Ben bana kartuşka bile göçtü çırağıyla kılıp kukurup olduk. Şimdi burada çırağıyla kılıp masallıklarımızı görüştü. O bu hava tez aynırken ham yomg'ir, ham quyosh birinketin bo'laveradi. Mana mana salatimiz chiroyli qilib to'g'rab oldik. Endi buni aralashtirib tarelkalarga solamiz. Assalomu alaykum, Saxovatuz kanalining ashaddiy bo'lgan obunachilari, sog'liklaring yaxshimi? Biz shu biz ashaddiy obunachimiz bor ekanlar, shu Toshkent shahrining bu yer nima deylar, Mustafa? Bekobodda ashaddiy obunachimiz bor ekanlar. Nargiz opa, iloyim tanjolari sog' bo'lsin, xudo xolasa uylaridamiz. Shu mehmon qilaman, kelinglar deganlar. Shu keldik, lekin shu chiroyli qilib o'zim ovqat qilib beraydim. Bugün chiroyli qilib dimlama qilib bersam, ozgina bo'lsa-da xursand bo'ladilar-da. Xudo xolasi obunachilar yolg'iz emasman. Ezgu amal kanalining adminkasi bilan birgalikdaman. Albatta, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, tuzimisizlar, tanjorlaringiz sog'mi? Bugun shu Nargiz opamizni tanigan, tanimagan insonlar, shu Ehson qila akamiz magazinni egalari Nargiz opa ismlari. Tanjorlar sog'mi? Sizlarga ham berardim. O'zimga bitta qoldida endi, xafa bo'lmasinglar. Nargiz opa. Kimsiz o'zday? Charchamasdan. Nima qilib bo'lyapti? Nima bilaman? Jo'b bo'lgan bo'lsam ham yana. Hali bitta aytgan ekan. Bitta bola ko'p telefon o'ynar ekanda qorong'i chiqyapti men aytdim. Yo'q ha. Nima qilib bo'lar? Bitta ular bitta bola telefonni ko'p o'ynar ekanda keyin kela aytdi, ona debdi, o'tirishgan ekan onasi bilan. Bitta osh qiling, bir mazza qiling, yeylik desa, voy o'g'lim, hozir osh yeding desa, ona unda mazza qilib istadi degan ekan. Hoş geldiniz. Assalamu alaikum. Saxovat uskanalining ashaddiy obunachilari. Bugün mana har doimgidek mana Narizxon ham bizga chiroyli chiroyli o'qlar qilib beraman, va'da qildi. Hozir shu vatanidan, vatanidan emas-ku, shu o'zi yashaydigan joydan 90 km chiqqandan keyin musofir hisoblanar ekan-da. Biz ham hozir mana musofirdamiz. Shu mana shu uydagasiga ham, shu sizlarga kuzatadigan opamizga ham rahmat, o'zlarining yuzlaridan mana javob berib Nariz'in hanımı bugün çırağı çırağı okulda akıllı adam da şu pişirik cereyanı Nariz'in hanımı kursatayım. Bugün kanak okulda mı veresin? Dimle mi? Dimle mi? O zaman önce buldun. Dimle mi? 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 Çırağıyla çırağıyla videolar bulu. Ette okulda kalsın. Kullan ki genç ha? Ette gen okulda kalsın. Şu yanşı sarı. Yolalarımız yine en son gen okulda kalsın çıkarmız. Qo'llab turasizlar. Hammalarga rahmat. Maftunaxon bilan birgalikda chiroyli qilib, masalalarni archib to'g'raymiz. Albatta, to'g'rirog'i hozir telefonni zaryadkasi yo'qligini zaryadkaga qo'yib qo'ydim. Bizni kuzatishda davom etinglar. Chiroyli qilib, nimlamalarni qilamiz albatta. Obunachilar chiroyli qilib ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Kartoshka, karom va go'sht, piyoz, chesnok, bolgari va albatta nimagani, pomidori ham. To'g'ri bo'ldi. Endi xudo xolasa qo'ldan kelgancha shirin qilib qilib beramiz. Chunki obunachilar to'g'rirog'i bu yerga o'sha mehmonga o'zi obunachilarimiz ekan shaddiy mehmonga nima qildilar. Shuning uchun Maxtumaxon ikkimiz chiroyli qilib shirin qilib ovqat qilib beramiz. Bir-birimizni ham qo'limizni ovqat yeng, hurmat qilib chaqirganlar uchun qilib beramiz deb aytdik. Shuning uchun obunachilar bizni qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Maxtumaxon bilan birgalikda xudo xolasa shirin qilib nimalarni qilib berishga harakat qilamiz. Obunachilar, xudo xolasa hozir ovqatga biz qizartiradigan tuylganni qo'shimiz kerak, chunki obunachilar to'g'ri qizartiradigan tuylganni qo'shmasak ovqatimiz o'xshamaydi, to'g'rimi? Endi pomidorni ham qo'shamiz, yo bo'lmasa tomat bo'lsa tomat ham qo'shamiz. Endi to'g'ri bu yerda qizartiradigan tuylgan topa olmadik, shuning uchun pomidorni qo'shamiz. Endi shuni Xatamberga aytishimiz kerak. Xatamberga yuborib aytamiz, nimadir kelar, chiqib olib kelib bering deymiz. Albatta. Xatamberga ham aytdim. Olib kelib bermadilar qizartirgan, chunki kechadan beri uxlashgani yo'q, yo'l yurib to'g'risi charchashgan, shuning uchun olib kelib bering dedim, olib kelib bermadilar. Endi obunachilar iloji yo'q pomidorni solamiz, endi qizargancha qizaradi. Obunachilar chiroyli qilib shirin qilib qilishga harakat qilamiz, qo'llab quvvatlashda davom etinglar. Xatimda aka bundan ham nimaga charchadim Nargizaxon, qizartirsalaringdan bo'laveradi-yu, pomidor bo'lsa ham solib qo'yaveringlar deb shunaqa dedi. Endi qo'ldan kelgancha tamaddi ham
solib qo'yaveramiz ana buni. Obunachilar endi mana bittasini. Darinatga o'tib aytib olinglar. Obunachilar olib kelib beringlar, deb olinglar. Endi xudo xolasa qundan keyincha qilamiz Maftunaxon bilan-ku. Endi shirin chiqadigan umiddamiz doim endi qilamiz. Endi baribir biz ko'proq ovqatlarga shu qizartiradigan solasak, bo'lmasak. Mayli obunachilar, bu safargisini ham ko'ramiz. Boshqacha bo'lishi, boshqacharoq qilib dimlama qilamiz, albatta. Bo'lmasam qozonga yog'ib qo'ydik, albatta. Bizni kuzatishda davom etinglar. Aziz obunachilar, kartishkamizni shunday qilib qizartirib, doimgidek qo'g'irib olyapmiz. Albatta, qozonda ham mana chiroyli qilib qo'g'iryapmiz. Mana kartoshka bilan go'shtni chiroyli qilib qo'g'irib oldik. Endi mana chiroyli qilib masalliqlarimizni qo'yishdik. Birgalikda ovqatni dimlab qo'ydik. Xudo xolasa keyin yana bir uzoq 15 minut yoki 20 minutdan keyin ochib turib, ovqatni qo'yib qo'yamiz. Bu kuzatishda davom etamiz. Bunachilar chiroyli qilib Maftunaxon karmesirlarni o'rgatyaptilar. Albatta, keyin chiroyli qilib salatimizni ham qilamiz. Albatta, shirin chiqaradigan umiddamiz. Qo'ldan kelganicha qilyapmiz. Chiroyli qilib dedilar. Bu yeriga qo'ysam aytsam, buni turib, suring, bunday qotib ketyapti. Yo'q, mana. Chiroyliroq bo'ladi-da, mana obunachilar. Vaqtda ayamay bosasizlar, bo'ldilar. Hurmatli obunachilar, tayyor bo'l. Endi chiroyli qilib hozir ko'katlarim ko'p chiqdi. Keyin albatta o'zimizni oddiy salatni qilaman mana. Endi oddiy salat bor, lekin ishdan chiqaraman. O'shnaqa o'zimiz shu qiziqqanimizda yo masalan vaqt bo'lganda qilamiz. To'g'riroq bizning uchun vaqt ham bo'lmaydi. Maftunaxon, to'g'rimi? Buni qilib qilishga hozir endi obunachimizning uyida bir o'zimiz chiroyli qilib mehmon qilganlarga yarasha qilib beraylik deyapmiz-da. Mana, tayyor bo'ldi. Endi ko'rib baho berasiz. Gapiring ota. Endi ana sizga. Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar. Nargizaxonni ashaddiy bo'lgan muxlislari. Mana Nargizaxon bugun Toshkent viloyati Bekobod tumanida Oybek Qoraqo'yli mahallasining qoq markazida joylashgan tadbirkor ayolning uyida salat tayyorlab, o'z qo'llari bilan dimlama tayyorlayapti. Kuzatishda davom eting, hozir maza qilib yeymiz. Kelinglar birga yeymiz. Rahmat, albatta obunachilar kuzatishda davom etinglar. Obunachilar, mana salatimiz chiroyli qilib to'g'rab oldik. Endi buni aralashtirib tarelkalarga solamiz. Qora ko'zmani ado qilasan, sevging yo'lida jado qilasan. Qora
obunachilar, mana dimlamamizni soldik. Albatta buni hozir maqtumaxon suvini quyamiz, cho'mishda. Chunki mana suvi bor, tagida obunachilar qorong'i, shuning uchun uncha chiqmayapti. Hozir mana bu yerda bezatgani maqtumaxon karbinsirlarini yana qildi. Albatta piyozimiz oq bo'lsa ham bo'lar ekan, ha maqtuni. İyi qizil, o'zi aslida qizil piyozi ko'proq bezatiladi, manzurtasida endi obunachilar. Yo'q, bo'laveradi mana. Bu yerda. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qoshiq yuvadigan cho'mishdingiz. Yo'q. Uni suvini quymoqchimiz, shuning uchun. Nima degan o'qa? Dimlama. Dimlama. Mhm. Buni hali ham yo'l sotib turibmiz, dimlama. Pirojok emas. Sizlar aralashtirib olasizlar-ku, pirojokdan dimlama. Pirojok emas, mana seli bo'ladi. Ha, o'zini qo'g'irlar. Normal mi endi mana? Bu bezatgani. O'tlami mana petrushka mi mana? Ha, o't. Ali san terisi yo'q. Xaf kompaniya. Chiroyli qilib dimlamalarni qildik. Albatta, yer baho berishadi. Albatta, bizni kuzatib olmaysiz.